Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugungi kuniga haftasi seshanba, 5 may 2025. Manzilimiz Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Mana biz hozir Otabek akamizni qo'ralariga keldik. Mana bu shogirdlari. Assalomu alaykum, obunachilar. Ularni taka qo'chqor sovliq zo'rida olib kelganman bugunga. Arzon puli. Soni 40 dona. Soni 40 dona ekan. Sovlig'i bormi, yo'qmi ichida? 5 ta sovlig'i bor, 35 tasi qo'chqor. 35 tasi qo'chqor ekan. 5 ta sovlig'i bor ekan. Narxlari Tayyor bo'ladiganlari ham bor buni ichida. Xo'p, narxlariga kelsak, qanchadan? Nechi puldan? Narxlari 28 dan obunachilarimizga. Optimiga. 28 dan. 28 ming, 28 kami bor, a? Kami bor. Bitta olganga nechta? Tanlab olsa kattarog'i 50 ming plyus bo'ladi. Ana. Kichkinasiga 200 ming ham minusga beraveramiz. Ana. Qo'ychi, kesalaring narxini yengilroq qilib berishadi. Telegramdan tashlab beraveramiz. Xudo xohlasa, mana qo'chqorlarimiz Liderlarni qo'ydi. Soni cheklanmagan. Cheklanmagan soni. Tagi serob. Tagi serob ekan mana qo'chqorlar. Bu Otabek akamiz juda katta qo'y burishlar, qo'ylari zo'rlari bor. Bundan ham bu hozir keyingi partiyada chiqadi. Badani ham zo'r. Qurbonlikka tayyor bo'ladi mana shular. Mana qulog'i ham butun keyin. Qulog'ini ko'rsataman. Bo'ylari nechi endi buni? Bo'ylari 65, 60 plyus. 65, 60 plyus ekan. Metrda olib kelsang, metrda ko'raylik. Mana bo'ylarini o'lchaymiz. Mana akang metrda. 72, 70 ga beraveramiz, 70 Ha, ga. 72, 70 shunaqa ekan. Pasti ham juda past emas. 60 dan past yo'q bo'ladi ishlar. Joy bo'lsa 65 shunaqa. Boshida aytgan narxingizdan ham yengilroq qilib beraverasizmi? Ey, tushib beraman bu narsalarga. Bo'ldi mana. Hurmatli Telefon obizmanchilar. qilib aloqa chiqsa bo'ldi. Bo'ldi. Mana. Dastlabkilari Toshkent bo'ylab. Dastlabkigalari Toshkent bo'ylab ekan. Toshkent. O'zim chiqarib bersam, kichikrog'idan 26 dan ham beraveraman. Ana. Hurmatli obunachilar. Narxini yengilroq qilib berishadi. Ey, tezroq olib qolsin, tag'am ketgan, kelguncha sotib beraman. Xudo xohlasa, keyingi videolarda ko'rishguncha shu videolarimga obuna bo'lib, like bosib, ko'pchilikka jo'natib qo'yinglar. Keyingi videolarimizda yengilroq narxlarda yana bo'ladi inshaalloh.